Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan jahon iqtisodiyoti va xalqaro iqtisodiy munosabatlar fanidan ma'ruza darsini boshlaymiz. Sizlar bilan mavzumiz xalqaro ishchi kuchi migratsiyasi. Ushbu mavzuda quyidagi muammolarni ko'rib chiqamiz. Birinchi savol: jahon xo'jaligida inson resurslari. Ikkinchisi: jahon ishchi kuchi bozorining mohiyati va paydo bo'lish sabablari. Uchinchisi: mehnat migratsiyasining asosiy yo'nalishlari va markazlari. To'rtinchi muammo: xalqaro ishchi kuchi migratsiyasining milliy iqtisodiyotga ta'siri. Beshinchisi: ishchi kuchining xalqaro migratsiyasining eksportyor, importyor mamlakatlarga iqtisodiy ta'siri. Va oxirgi oltinchi muammomiz: aqlli kishilarning ketib qolish muammosining mohiyati. Bizga ma'lumki, jahon xo'jaligida inson resurslari bu juda ham asosiy dolzarb masalani tashkil etadi. Ya'ni jahon iqtisodiyotida demografiya degan tushuncha bor bizda. Demografiya nima o'zi? Bu jahon iqtisodiyotida demografiya tushunchasi shuni anglatadiki, aholi sonining harakati va mehnat resurslari bilan shug'ullanuvchi fan bo'lib, u ijtimoiy, iqtisodiy, biologik va geografik omillar asosida aholi tarkibini, dinamikasini, shuningdek joylashuvi va ko'chishining umumiy qonuniyatlarini o'rganadi. Shular asosida turli mamlakat va mintaqalarda aholi sonining o'zgarishlari, istiqbol davri uchun taxminlar ishlab chiqiladi. Demak, demografiya bu inson resurslari haqidagi fan yoki tushunchani bildiradi. Demografik statistikada tug'ilish koeffitsiyenti, ya'ni bu koeffitsient shunday aniqlanadiki, har 1000 kishiga tug'ilganlar soni va o'lim koeffitsiyenti, bu ham 1000 kishiga o'lganlar soni, keyin nikoh koeffitsiyenti, tabiiy o'sish koeffitsiyenti, ya'ni tug'ilish va o'lim koeffitsiyenti o'rtasidagi farqlar kabi ko'rsatkichlardan keng foydalaniladi. Tug'ilish va o'lim natijasida aholining uzluksiz yangilanish jarayoni davom etadi va u aholini takror ishlab chiqarish deb nomlanadi. Bu jarayon esa ikki tushuncha bilan, ya'ni aholining tabiiy qo'shimcha o'sishi va avlodlar almashuvi bilan bog'liqdir. U yoki bu aholi dinamikasini o'rganishning eng oddiy usuli bu uning yillik qo'shimcha o'sishini aniqlashdan iboratdir. Yillik qo'shimcha o'sish koeffitsiyenti bu mazkur yil davomida, ya'ni 2 ketma-ket, ya'ni 1-yanvar oralig'ida aholining o'rtacha arifmetik qo'shimcha o'sishidir. Masalan, 2020-yildagi holatni biladigan bo'lsak, mana shu 2020-yil 1-yanvardan 2021-yil 1-yanvargacha bo'lgan sonni qarashimiz mumkin. Bizga ma'lumki, aholini o'sishi har soatma-soat, minutma-minut, daqiqalarda ham o'zgarishi mumkin bo'ladi. Yillik qo'shimcha o'sish koeffitsiyenti quyidagi formula bilan aniqlanadi. PK barobar PK ko'paytirilgan RK ko'paytirilgan RM. Ya'ni bu yerda RK yil davomida qo'shimcha o'sish, RM aholining o'rtacha yillik soni, mana shu RK bilan RM demak ko'paytirilgan holatdagi natija olinadi. Avlodlar almashinuvi qanchalik ta'minlanganligini bilish uchun ayrim olingan avlodni tug'ilgan vaqtidan boshlab to nasl yaratishgacha bo'lgan davrini kuzatish zarur bo'ladi. Agar ma'lum bir avlodni 1000 kishisi 1000 ta farzandni dunyoga keltirgan bo'lsa, demak avlod almashinuvi to'la ta'minlangan bo'ladi. Aholi dinamikasini tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, ko'pgina Yevropa mamlakatlarida, Shimoliy Amerika davlatlarida 19 va 20 asrlarda aholi o'rtasida o'lim darajasi kamayganligini ko'rishimiz mumkin. Dunyoning boshqa mamlakatlarida esa o'limning kamayishi asosan Ikkinchi jahon urushidan keyingi yillarda kolonial imperiyalarni tugatilishidan keyin boshlandi. O'limning kamayishi quyidagi sabablarga asoslanadi. Birinchisi, aholi turmush darajasining o'sishi. Ikkinchisi, tibbiy xizmatning yaxshilanishi va uchinchisi, yuqumli va boshqa kasalliklarni oldini oluvchi chora-tadbirlarning o'tkazilishi va hokazolardir. Mana bizga ma'lumki, 2020-yilda O'zbekistonda ham koronavirus pandemiyasi tufayli karantinlar e'lon qildik. Juda ham qattiq taqiqlab qo'yildi. Shuning uchun ba'zi bir davlatlarga nisbatan bizning mamlakatimizda o'limni kam bo'lishiga erishdik. Bu ham tibbiy xizmatning yaxshilanishi yoki yuqumli kasalliklarni yoki boshqa kasalliklar oldini oluvchi chora-tadbirlar natijasidir. Buning uchun biz mamlakatimiz prezidentiga, sog'liqni saqlash vazirliklariga juda katta rahmat aytishimiz kerak. O'zbekistonda mana shu ish ijobiy amalga oshirildi.
Aholi o'rtasida o'limning kamayishi aholining keskin o'sish jarayonini keltirib chiqargan omillardan biri bo'ldi. 2000-yilga kelib Yer shari aholisi soni 6 milliard kishiga yetib, 2030-yillarga borib bu 10 milliard kishiga yetishi kutilmoqda. Aholi o'zgarishini o'rganish dinamikasining tahlili asosida ko'rsatilgan demografik koeffitsiyentlar natijasida quyidagi o'ziga xos bosqichlar yoki populyatsion sikllarni ajratish mumkin. Bu o'ziga xos bo'lgan to'rtta sikldan iborat bo'ladi. Birinchisi, dastlabki populyatsion xarakterdagi siklga quyidagilar xos bo'ladi. Bu yuqori darajada tug'ilish va yuqori o'lim va buning natijasida aholi o'sishining sekin borishi. Demak, tug'ilish ham ko'p bo'lyapti, lekin ikkinchi bir o'ziga xosligi bu siklda o'limda ham yuqoriligi hamda aholi o'sishini sekin borishi yuzaga kelyapti. Bunday xususiyatlar kam rivojlanib borayotgan mamlakatlarga, jumladan Afrikaning bir qator tropik davlatlari, Gabon, Nigeriya va ba'zi bir Janubiy Sharqiy Osiyo, ya'ni kamroq darajada rivojlangan mamlakatlarga xos bo'ladi. Ikkinchi populyatsion xarakterdagi siklga quyidagilar kiradi: yuqori darajada tug'ilish hamda o'limning pasayishi va natijada aholining keskin o'sishi. Mana tug'ilish ko'p bo'lyapti hamda o'limni oldi olinyapti. Natijada aholini o'sishi, keskin o'sishini kuzatishimiz mumkin ekan. Bunday xususiyatlar Afrika va Yaqin Sharq mamlakatlariga, Sharqiy Osiyoning ko'pgina davlatlariga nisbatan rivojlangan ba'zi bir Lotin Amerikasi davlatlari, ya'ni Paragvay va Argentinaga xos bo'lgan jarayon deb baholanadi. Uchinchi o'ziga xos populyatsion siklga quyidagi natijalarni kiritamiz. Bunda tug'ilishning pasayishi, o'limning qisqarishi. Ayrim rivojlangan mana Yevropa davlatlarida tug'ilish ham pasaygan hamda o'limni qisqarishini kuzatishimiz mumkin. O'sha joylarda agar e'tibor bersangiz, bunday populyatsion xarakterga tug'ilish o'limga nisbatan uncha katta bo'lmagan holda yuqoriroq bo'lishi saqlansa-da, aholining o'sish darajasi doimo pasayib borishi kuzatiladi. Masalan, zamonaviy AQShda. Chunki ularda tug'ilish kam. Lekin mana shu narsani bir tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, uzoq umr ko'rib yashaydiganlar soni ayrim davlatlarda rivojlanib boryapti. Eng ko'pi hozirgi kunda bizda Yaponiyaga to'g'ri kelar edi. O'zbekistonda ham agar hammamizga ma'lumki, o'sha tibbiy xizmatlarning yaxshilanishi, aholi turmush darajasining o'zgarishi tufayli aholini o'rtacha umr ko'rish yoshini ham oshganligini ko'rdik, ya'ni 73 yoshni tashkil qilmoqda. To'rtinchi populyatsion xarakterdagi siklga quyidagilar kiradi: tug'ilishning pastligi hamda o'limning kamligi natijasida nisbatan barqarorlashuv yoki aholi o'sish dinamikasining minimal rivojlanishi. Bularga ko'plab Yevropa davlatlarini va yuqorida aytganimizdek misol qilsak bo'ladi. Ularda haqiqatan tug'ilish kam, ayrim oilalarda bir nafar farzand bor, ayrimlarda ikkita. Natijada ish sharoiti, turmush sharoiti, barcha sharoitlar yaxshi bo'lganligi uchun o'limni kamligi natijasida nisbatan dinamika barqarorlashib turibdi. Ushbu mavzumizda biz ikkinchi muammoga keldik, ya'ni inson mana shu resurslari, jahon ishchi kuchi bozorining mohiyati va paydo bo'lish sabablari. Bunda inson resursi asosiy rol o'ynaydi. Jahon aholisi yoshiga bog'liq ravishda ikki tipdagi odamlarni o'z ichiga oladi. Mehnatga layoqatlilar, 15 yoshdan 60 yoshdagilar, mehnatga layoqatsizlar, bolalar, qariyalar va nogironlarni kiritishimiz mumkin. Aholi umumiy hajmining taxminan 70% birinchi tipga tegishli, ya'ni mehnatga layoqatli. Biroq bu ulush turli hududlarda o'zgarib turadi. Masalan, Osiyo va Afrikada voyaga yetmaganlar, Yevropa va Shimoliy Amerikada qariyalar ulushi yuqoriroq bo'lmoqda. O'z navbatida mehnatga layoqatli aholi ham ikki turga ajratiladi: iqtisodiy faol va faol bo'lmaganlar. O'zi mehnatga layoqatli, lekin u faol emas. Uy bekalari, talabalar, ya'ni ta'til paytida bular, davlat qaramog'idagi fuqarolar, shuningdek fuqaroligi bo'lmaganlar, iqtisodiy faol bo'lmaganlar qatoriga kiradi. Bizni iqtisodiy faol aholi, ya'ni mehnatga layoqatli va unga intiluvchi odamlar qiziqtiradi. Chunki bu asosiy yalpi mahsulot ishlab chiqarishda ham katta rol o'ynashi bizga ma'lum. Bu bizni qiziqtiradigan mana shu mehnatga layoqatli odamlar ekan yoki unga intiluvchi odamlar qiziqtiradi. Fuqarolarni aynan shu toifasi mamlakat ichkarisida va xorijdan ish qidirish jarayonida faol ishtirok etadi. Xalqaro ishchi kuchi migratsiyasi uzoq tarixga ega bo'lsa-da, faqatgina 20-asrga kelib ishlab chiqarish omillari harakatining yetakchi ko'rinishlaridan biriga binobarin xalqaro iqtisodiy munosabatning alohida sohasiga aylandi.
Buni quyidagi sabablar bilan bog'lashimiz mumkin bo'ladi. Avvalo, birinchidan, xo'jalik hayotining baynal-minallashuvi, ya'ni barcha joyda bir xillashib ketmoqda. Ikkinchisi, ijtimoiy demografik o'zgarishlar yaxshilanyapti bular. Uchinchisi, fan texnika va axborot sohasidagi inqilob. To'rtinchisi, integratsiya jarayonlarining rivojlanishi va beshinchisi, transmilliy korporatsiyalar faoliyatidir. Yuqoridagi sabablar haqiqatdan xalqaro ishchi kuchi migratsiyasini baynal-minallashuviga, uni o'zaro bir-biriga qo'shilib ketishiga asos bo'lmoqda. Hozirgi paytda davlatlar mehnat migratsiyasini tartibga solish borasida o'z harakatlarini kuchaytirib borishmoqda. Migrantlarni jo'natuvchi, ya'ni eksportyor mamlakatlar va qabul qiluvchi, ya'ni bular importyor mamlakatlar deyiladi. Shu tomonlarning o'zaro manfaatlarini huquqiy ifodasi odatda ikki va ko'p tomonlama kelishuvlar ko'rinishida amalga oshiriladi. Bu sohada xalqaro konvensiyalarni tayyorlashda aholi bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining komissiyasi, Xalqaro mehnat tashkiloti, migratsiya bo'yicha xalqaro tashkilot kabi global tashkilotlar sezilarli ko'mak berib kelmoqda. Uchinchi muammomizga o'tadigan bo'lsak, ya'ni mehnat migratsiyasining asosiy yo'nalishlari va markazlari. Umuman olganda mehnat migratsiya nima o'zi? Mehnat migratsiyasi mana shu ishchi kuchini ko'chib yurishi deyiladi. Mehnat migratsiyasi deyarli barcha milliy iqtisodiyotlarga xos jarayondir. Biroq uning jadallik darajasi jahonning u yoki bu hududlarida sezilarli farq qiladi. Mehnatkash migrantlarning eng jadal oqimi ishchi kuchini eksport-import qiluvchi mamlakatlarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi darajasida va tabiiy demografik o'sish sur'atida jiddiy farq bo'lganda kuzatiladi. Migratsiyaning asosiy 4 ta yo'nalishlari ichida jami migratsiya oqimining hajmi bo'yicha rivojlanayotgan mamlakatlardan rivojlangan mamlakatlar tomon ishchi kuchlarini ko'chuvchi birinchi o'rinda turadi. Ko'chishi. Mutaxassislar quyidagi migratsiya oqimlarini alohida ko'rsatib o'tishadi. Birinchisi, G'arbiy Yevropa va Shimoliy Amerika mamlakatlari o'rtasidagi migratsiyalarni ko'chishi. Ikkinchisi, sobiq sotsialistik mamlakatlardan bozor iqtisodiyotli mamlakatlarga va uchinchisi, rivojlanayotgan yoki o'tish davri iqtisodiyotini davlatlar o'rtasida, masalan, Janubiy Amerika chegarasida yoki Ukrainadan Rossiyaga bo'lgan masofadagi davlatlar o'rtasidagi migratsiyani aytishimiz mumkin bo'ladi. Ishchi kuchi migratsiyasining yana bir yo'nalishi, yana rivojlangan mamlakatlardan rivojlanayotgan yoki o'tish davri iqtisodiyotli davlatlarga migratsiya uchrasa-da, bu yo'nalishni tanlovchi migrantlar soni unchalik ko'pchilikni tashkil etmaydi va ular transmilliy kompaniyalarning shoxobchalari va shuba korxonalarida band bo'lgan kadrlar, turli xayriya tashkilotlari va fondlarining a'zolari, shuningdek sarguzasht izlovchilar hamda tavakkalchilardan iboratligi ma'lum. Migrantlarni o'ziga tortuvchi boshqa bir ohangrabo, ya'ni Yevropa ittifoqi mamlakatlaridir. Ularga xorijiy ishchi kuchi jami aylanmasining 1/4 qismidan ko'proq to'g'ri keladi. Bu hududda Fransiya, ya'ni mamlakat aholisining 8% xorijliklar hisoblanadi Fransiyada. Germaniya 7,5% yetakchilik qilmoqda. Ya'ni Germaniya bilan Fransiyada xorijlik fuqarolar aholisini tarkibi ko'pchilikni tashkil qiladi. Bulardan tashqari Buyuk Britaniya, Belgiya, Niderlandiya, Shvetsiya, Avstriya ham ishchi kuchi qabul qilishda oldingi o'rinlarda turadi. Mehnat migratsiyasining 3-yirik markazi Avstraliyadir. Avstraliya hukumati mamlakat hududining katta qismida aholi zichligi darajasi pastligi va uning tarkibida Xitoy etnosining ulushi ko'payib borayotganidan xavotirda. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasida Rossiya yirik markaz bo'lsa-da, u ham eksportyor, ham importyor mamlakat sanaladi. Rossiyadan mustaqil davlatlar hamdo'stligidan tashqari ishchi kuchi eksport qilinsa, ya'ni yiliga 10,000 kishi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlaridan asosan Ukraina, Belorussiya, Moldaviya, Qozog'istondan yiliga 300-500 ming kishi import qilinadi. Migratsiyaning asosiy ko'rinishlari quyidagilar hisoblanadi. Birinchisi, davomiyligiga ko'ra vaqtinchalik, mavsumiy va doimiy. Ikkinchisi, ijtimoiy tarkibiga ko'ra malakasiz ishchilar, o'rta texnik va servis xodimlari, talabalar, ya'ni ta'til paytida mutaxassislar, fan, madaniyat va sport arboblari.
Uchinchisidan, tabiatiga ko'ra asosiy ko'rinishi bor migratsiyani, bunda bevosita va bilvosita. Bunda asosan transmilliy kompaniyalar doirasida va firma ichidagilar hisoblanadi. To'rtinchisi, mehnat shartnomasi ko'rinishiga ko'ra shaxsiy va jamoaviy. Hozir mana bizda ba'zi bir migrantlar, ayniqsa Koreyaga ketganlar, asosan shartnoma tuzib ketishadi, shaxsiy yoki jamoaviy holatda. Mana shu turga demak to'g'ri keladi. Va beshinchisi, qabul qiluvchi mamlakatda huquqiy holatga ko'ra assimilyatsiyon, ya'ni keyinchalik fuqarolik berilishi va assimilyatsiyon jarayonlarida o'z ichiga olgan. Endi bugungi mavzumizda ana shu xalqaro ishchi kuchi migratsiyasini bir qancha ko'rinishlarini ko'rish bilan birga 4-chi muammomizda xalqaro ishchi kuchi migratsiyasining milliy iqtisodiyotga ta'siri haqida fikrlashamiz. Ishchi kuchi ko'chib yurishining iqtisodiy sababi mehnatga to'lanadigan haqning turli davlatlarda turlichaligidir. Xalqaro ishchi kuchi harakatining asosiy bosh sababi demak turli davlatlarda o'rtacha real ish haqi darajasining har xilligida. Bizga ma'lumki, agar kim mehnat qilsa biron joyda mehnatli sharoiti bo'lishi mumkin, tushlik berilishi mumkin, kiyim-kechak berilishi mumkin, lekin mehnatni eng birinchi rag'batlantiruvchi vositasi ish haqi hisoblanadi. Masalan, uyimizda biron bir ishchi ishlasa yoki bir firmangizda ishlasa, uni qiziqtiradigan narsa real ish haqi hisoblanadi. Shuning uchun ham mana shu bosh sabab ekan, demak turli davlatlarda o'rtacha real ish haqi darajasini har xilligiga olib keladi. O'zbekiston ham xalqaro savdo va moliya kredit munosabatlarini rivojlantirish bilan bir qatorda ishchi kuchining xalqaro migratsiyasida o'zining ishtirokini kengaytirmog'i lozim deb hisoblanadi. Ana shuning uchun xalqaro ishchi kuchi migratsiyasida biz ish haqini oshirib borish bilan birgalikda tovar yoki xizmatlarni, ya'ni ishchilar tomonidan bajarilsa, uni eng avvalo sifatini oshishiga harakat qilishimiz kerak. Sifatga qarab biz unga yarasha ish haqi to'lasak maqsadga muvofiq bo'ladi. Ishchi kuchining xalqaro migratsiyasining eksportyor va importyor mamlakatlarga iqtisodiy ta'siri. Ushbu muammo bizda 5-muammo hisoblanadi. Qanday iqtisodiy ta'sirlar ko'rsatish mumkin ekan? Xalqaro huquqiy hujjatlarda ishsizlikni kamaytirish, immigrant ishchilardan valyuta mablag'larining kirib kelishi, qabul qiluvchi mamlakatda ularga yetarli darajadagi turmush sharoitini ta'minlashga ko'mak berish uchun immigratsion siyosat olib borishi qayd etiladi. Migrantlarning asosiy qismini 30-40 yoshdagilar tashkil etadi. Ularning xorijga chiqishi ichki mehnat bozoridagi raqobatni yumshatish imkoniyatini beradi. Binobarin, milliy iqtisodiyotning beqarorligi sharoitida ijtimoiy keskinlik ham yumshatiladi. Demak, mana shu ishchi kuchining xalqaro migratsiyasini eksportyor va importyor mamlakatlarda bularni milliy iqtisodiyotga ta'sirini, ijtimoiy keskinliklarni olib kelishini ko'rishimiz mumkin ekan. Immigrantlarning o'tkazmalaridan kelib tushadigan valyuta mablag'lari jahondagi asosiy ishchi kuchi eksportyorlari hisoblangan Osiyo, Afrika va Latin Amerikasining bir qator mamlakatlarida ba'zi sobiq sotsialistik davlatlar uchun ham milliardlab dollar bilan o'lchanadi. Mana o'zimizning mamlakatimizda ham barcha banklarga borsangiz, pul o'tkazmalari har bir bankda amal qilib turibdi. Shunga yarasha ularda ancha miqdorda dollar bilan o'lchanishini guvohi bo'lamiz. Bunday mamlakatlar 10 ta atrofida, ya'ni 30 dan ko'proq mamlakat yiliga 100 va undan ko'proq million dollar miqdorida immigrantlarning pul o'tkazmalarini oladi. Bunda kanal orqali valyuta daromadlari olishda ishlab chiqarish xarajatlari bilan kuzatilmaydi. Zero bunday xarajatlar tovar savdosiga xos hisoblanadi. Bundan tashqari migrantlar chet elda ishlab qaytgandan so'ng odatda 2 yildan 7 yilgacha davomida valyuta o'tkazmalariga ekvivalent miqdorda qimmatli buyumlar va jamg'armalar olib kelishadi. Ishchi kuchi eksportining o'ziga xos ijobiy tomonlariga uzoq vaqt davom etgan xorijiy faoliyatdan so'ng bu ishchilarning umumiy kasb mahorati darajasi ortishi bilan belgilanadi va ular o'z vatanlarida iqtisodiy hayotning yangi sohalarida ishlashga tayyor bo'lishini kiritish mumkin. Misol uchun mana O'zbekistonda yoki aynan Qashqadaryoni olib qaraydigan bo'lsak, keyingi 10 yillarda
to'g'ri, buni bir salbiy taraflari ham bor. Rossiyada ishlab kelgan yoki boshqa joyda ishlab kelgan migrantlarimiz tomonidan ancha qurilish sohasini afzal, qulay, bejirim jihatlarni o'rganib kelishdi. Bular esa o'zimizda tezkorlik bilan sifatli qurilish orqali binolarni qad ko'tarishda asqotyapti va ularni mana shu o'rganib kelgan holatlari har bir o'zini vatanida iqtisodiy hayotni yangilanishiga yordam beryapti. Ishchi kuchini chet elga yuborilishining salbiy jihatlari ichida eng asosiysi mehnatga layoqatli va yuqori malakali mutaxassislarning yo'qotilishi hisoblanadi. Chunki mana shu mehnatga layoqatli bo'lgan ishchilar soni bizada kamayib ketadi, malakali mutaxassislarni yo'qotamiz ma'lum bir yillar davomida. Bu ham o'zini salbiy oqibatini ko'rsatadi. Ishchi mehnat bozorida qo'shimcha ishchi kuchini paydo bo'lishining shubhasiz ijobiy natijalariga quyidagilarni kiritish mumkin. Immigrantlar tomonidan ishlab chiqariladigan tovarlarning xarajatlarini kamayishi, ya'ni xorijliklar importyor mamlakat fuqarolariga nisbatan faollik va kamroq ish haqiga ishlasa-da tayyor bo'lishadi va buni hisobiga raqobatbardoshligi oshadi. Ikkinchidan, migrant ishchilar tomonidan tovar va xizmatlarga ishchi talabi rag'batlantirilishi talabni mana shu ikkalasi ta'sir qildi. Uchinchisi, malakali mutaxassislar tayyorlash, ijtimoiy dasturlar, shuningdek boshqa davlatlardan patentlar olish, litsenziyalar va know-howlar yangiliklarni sotib olishga zarur mablag'larni tejalishi. To'rtinchisi, ishchi kuchi taklifi sohasida raqobatni kuchaytirish orqali ichki mehnat bozoriga qo'shimcha egiluvchanlikni berish hisoblanadi. Mana shu bilan biz migrantlarning salbiy va ijobiy oqibatlarini ko'rib chiqdik. Buni demak, har bir mamlakat uchun ma'lum bir jihatdan ijobiy va salbiy tomonlari borligini ko'ramiz. Endi bugungi mana shu ishchi kuchi, xalqaro ishchi kuchi migratsiyasi mavzuida eng bir dolzarb masala bor. 6-muammoga yetib keldik. Aqlli kishilarning ketib qolish muammosining mohiyati. O'zi aqlli kishilar kim bo'ladi? Bizga ma'lumki, ishchi kuchi eksporti milliy iqtisodiyotda ijobiy oqibatlar bilan bir qatorda salbiy oqibatlar ham qoldiradi. Bu eng avvalo aqlli kishilarning ketib qolishi deb ataluvchi yuqori malakali mutaxassislarning xorijga ketib qolishi bilan bog'liqligidir. Albatta, aqlli kishi deb biz kimda ayta olamiz? O'zini sohasini yetuk mutaxassisi, o'zini ish unumdorligi, samarasi, sifati bilan va boshqalarga o'rgata olish, mamlakatga iqtisodiy, ijtimoiy jihatdan samara olib keladigan kishiga aytiladi. Bu sohada texnologlar bo'lishi mumkin, o'qituvchilar bo'lishi mumkin, ilmiy izlanuvchilar, ayniqsa oxirgi yillarda biz kuzatadigan bir narsa shifokorlar bo'lishi mumkin, tibbiy xodimlar. Mana hozirgi kunda Hindistonda agar oladigan bo'lsak, umuman olganda meditsinasini juda rivojlangan tarzda tahlil qilinmoqda. Hindiston juda ko'p aqlli kishilarni o'ziga yiqqan holda, ya'ni aqlli kishilarni o'zini davlatidan ketib qolish muammosi orqali ular yig'ib olgan. Maqsad bu yerda nima bo'lyapti? O'sha aqlli kishiga o'sha joyda qaysi mamlakatni tanlagan bo'lsa, eng avvalo shart-sharoit va ish haqini yuqori darajada belgilab berilishidir. Bizning mamlakatimizdan ham ba'zilar shartnoma orqali, ba'zilar boshqa bir davlatlarga ketgan holatlari bo'lgan. Eslaringizda bo'lsa, bundan bir necha yil oldin Ukrainada juda ham yaxshi ariya aytuvchi bir mutaxassisimiz ham O'zbekistonga prezidentimiz tomonidan keltirilgan edi. Mana shunday yutuqlarimizni biz o'zimizda ushlab qolishga erishishimiz ham mana shu aqlli kishilarning ketib qolish muammosini yechishga sabab bo'layotgan. Ishchi kuchini jo'natuvchi davlat uchun salbiy bo'lgan jihatlar qabul qilib oluvchi mamlakatlar uchun ijobiy hisoblanadi. Chunki u ishchi kuchidan samarali foydalanadi va o'zida juda katta imkoniyatlar ochadi. Dunyoga o'zini har turli sohalarda tanita boradi. Chunki kirib keluvchi ishchilarning aksariyat qismini yuqori darajada ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy faol bo'lgan yoshlar tashkil etadi. Bunga misol sifatida Polshadan 1983-87 yillarda yosh kadrlarning chiqib ketishi bilan bog'liq vaziyatni keltirish mumkin. Bu mamlakatni tark etganlarning 15%ni 50 ming kishi atrofida tashkil qilgan, ya'ni oliy ma'lumotlilar tashkil etgan edi. Bu Polsha oliy o'quv yurtlarini 1 yillik bitiruvchilariga to'g'ri kelgan mana shu raqam. Chunki Polshada ham mana shu holatni yuqori bo'lib ketishi o'ziga salbiy holat olib kelgan. Endi intellektual migratsiya deganda nimani tushunamiz? Bu intellektual migratsiya jami ishchi kuchi migratsiyasi miqdorining 3-5% ga teng bo'lsa-da,
Hozirgi paytda bu ulushning yildan yilga ortib borishi kuzatilmoqda. Jo'natuvchi mamlakat uchun iqtisodiy zarar miqdori ham oshib boryapti. Bu zarar ba'zi bir mamlakatlarning milliy daromadini 10% teng bo'lmoqda. Mutaxassislarning chetga chiqib ketishi jahon bozoridagi raqiblarning mavqeini kuchaytiradi. Chunki bu mutaxassislarning ko'pchiligi yirik transmilliy kompaniyalarga ishga joylashadi. Shu o'rinda keyin mana shu aqlli kishilarning ketib qolish samarasi ham oshib ketganini, soni oshganini ko'ramiz. Yuqori sifatli ishchi kuchini o'ziga jalb qiluvchi asosiy markazlar eng boy mamlakatlardan hisoblanadi. Bular AQSh, Kanada, Germaniya, Fransiya, Buyuk Britaniya, Shvetsiya va kamroq darajada Yaponiya, Singapur va Tayvan sanaladi. Aqlli kishilarning chiqib ketishining asosiy kanallari: birinchidan, xorijiy talabalar va aspirantlarni, ya'ni tadqiqotchilarni chet eldagi universitetlari tomonidan jalb etilishi. Ikkinchidan, tajribali mutaxassislarni xalqaro kompaniyalarda ishga taklif etilishi hisoblanadi. Mana shu xorijga chiqib ketishda eng avvalo mana shu aqlli kishilarimizni birinchidan tilni yaxshi bilishlari, o'z sohasini yetuk mutaxassis bo'lishi, undan tashqari chet elda universitetlarni bitirib o'sha joyda qolib ketish holatlari kuzatildi. Shaxsan mana o'zimizda ham O'zbekistondan mana shu Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutini bitirgan bir qancha talabalarimiz, eng iqtidorli talabalarimiz mana Chexiyada o'qigan, Amerikada o'qiganlar bor edi. Ayrimi mana shu davlatlarda qolib ketishga asos bo'lib qoldi. Chunki birinchi borib ular tilni yaxshi o'rgandi, chex tillarini misol uchun, ularni yirik kompaniyalarda, xalqaro kompaniyalarda ishga taklif etildi. Ish sharoiti yaxshi, ish haqi yuqori, umuman olganda ijtimoiy jihatdan g'amxo'rlik kuchli bo'lgan holatlarda shunday narsalar yuzaga keldi. Biz harakat qilishimiz kerak ekanki, xalqaro ishchi kuchi migratsiyasi muammosini yechishda biz ayniqsa aqlli kishilarning ketib qolish masalasini demak e'tiborli ravishda to'xtatishimiz kerak. Ya'ni aqlli kishilar har qanday davlatni o'zi uchun o'zida juda katta imkoniyat, juda katta rivojlanish darajasini belgilab beradi. Shu bilan biz xalqaro ishchi kuchi migratsiyasi degan juda mazmunli, qiziqarli mavzuni tugatamiz. Keyingi darslarimizda yana uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.